so'nggi kunlardagi, so'nggi paytlardagi deyish qiyinroqdir, balki so'nggi kunlardagi Eron va Ozarbayjon o'rtasidagi vaziyatning yumshashi va yaxshilanishi kimlargadir yoqmayaptimi va ularni urushtirish rejasi ham ishga tushdi deyilyapti. Ya'ni qarang, qiziq holatki, Eron raisi, uzr, Ibrohim raisi, Eron prezidenti Ozarbayjon bilan o'rtadagi Aras daryosi bo'yidagi gidroelektr majmuasi, GES deymiz, mana shundan qaytib Armanistonga ham borish kerak bo'lgan ekan, lekin bormagan. Aynan so'nggi vaqtlarda bu bekor qilingan ekan, Armanistonga tashrif. Va buni tahlilchilar aytayaptiki, Ozarbayjon bilan Eron o'rtasidagi munosabatni ancha yaxshilanishi, biz videolarda ham ko'rdikki, ular juda quyuq ko'rishib so'rashib va bu bizni do'stligimiz ramzi, bu bizni birodarligimiz ramzi deb degan ma'noda shunday bir yaxshilik bilan yaxshi ko'rishgan. Chunki bilamizku, o'sha Qorabog' urushida Ozarbayjon bilan Eron o'rtasi ham taranglashgan edi, chunki Eronning Armaniston taraf bo'lishi ko'proq Zangizor yo'lagi bo'yicha qo'shinlarni ham tortib kelganda, kerak bo'lsa chegaradagi qo'shin ham tortib qo'ygan, butun boshli diviziya diviziya. Lekin keling, mana buni ko'raylik, aynan qayerda bu bo'lgani, gidroelektr majmuasi. Men hozir ko'rsaman, kecha ataylab bu narsani qaradim, haqiqatdan juda ajoyib qurilgan. Bilasizmi, Shuhratga, Hamidga, daryodan qarang, ikki tarafga tushirishganda xuddi GES borku, ikkita tarafga ishlaydigan, ya'ni adolatli deydimi, hozir ko'rsaman, Xudafirin tarafda Qiz qal'asi degan mana shunday suv ombori bor ekan. Hozir mana ekranni bu yerga agar kattaroq olib chiqish imkoni bo'lsa, va o'sha yerdan qaytayotgan bo'lishgan, hozir ko'rsataman. Juda ham bu suv omborimi yonidagi? Mana hozir mana bu Aras daryosi. Aras daryosidan demak, Aras daryosidan mana bu Ozarbayjon daryo ko'rindi. Ha, mana daryo ko'rindi. Hozir mana shu yerda mana bor ekan, mana shu suv. Hozir shu oq narsa suv shekilli. Ha, shu yerda hozir bir joy bor. Ya'ni Qiz qal'asi deyilar ekan. Hop. Hozir mana kattaroq ochsak, Qiz qal'asi degan joyda bularning o'zaro gesi bor ekan. Mana shu joyda GES shunday qurilganki, ikki tomonga suvni bir xil yuboradi. Mayli, biroz qiyin bo'lyapti topish. Endi agar daryo transchegaraviy bo'lsa, u bir xil bo'linishi tabiiy. Yo'q, ya'ni GES ham bir xil bo'linyapti-da, juda ham ajoyib. Ya'ni daryoni ikkita chetiga qarab, hozir men buni topib ko'rsaman. Mana savol shundan ketyaptiki, Ozarbayjon bilan Eronning munosabatlari yaxshilanishni boshlagan edi, bu ham kimlargadir yoqmayapti degan savol. Buni biz aytdik-ku, mana Simeon Bagrasaryan chiqib, demak, o'zi u millat arman-ku, Armanistonda Pashinyanga qarshi, ya'ni nimadagi iqtidordagi real hokimiyatga qarshi armanlarni g'ijilab, uni yiqitinglar, demak, Ozarbayjonga urushyotinglar va Qorabog'ni tortib olinglar deb g'ijilib o'tiribdi. Aynan mana shu prezident, Ozarbayjon prezidenti bilan Eron prezidenti uchrashayotgan paytda mana shu yumshoqlik bo'layotganligini, Eron umuman olganda Ozarbayjon tomonga o'tganligi mana kimga yoqmaganligi ma'lum o'zi. Barduziga, men o'ylaymanki, o'sha Ozarbayjonning Qorabog' urushidagi 44 kunlik Qorabog' urushidagi Isroil bilan yaqinlashganligi bu teng huquqli shartnomaviy yaqinlashuv sifatida ko'zga ko'rinadi menga. Ya'ni bu qandaydir geosiyosiy manfaatlarga bosim, ya'ni nima qilish bilan emas, ya'ni geosiyosiy bir Isroil tarafga o'tish bilan bog'liq shartnomalar bo'lmaganligini ko'rsatadi. Ya'ni qurolingni pul berib sotib olaman. Biznes. Ha, sotib olaman, lekin menga kerakli bo'lgan paytda Eron bilan yaqinlashish imkoniyatini qoldirishing kerak. Chunki Eron ham, Ozarbayjon ham Erondagi etnik ozarbayjonlar bilan hisoblashishga majbur.
Ya'ni bu yerda juda ham katta nima bor? Irondagi eng katta etnik guruh va ozarbayjonlar hisoblanadi. Shuning uchun bu tarafdan juda ham muhim va mening nazarimda G'ayrat o'jaga Ilhom Aliyevning Isroilning hozirgi hukumati G'azoda olib borayotgan siyosatiga ham rozi emas. Bu o'zining deylik shaxsiy nimalar qarashlari nuqtai nazardan bo'lishi mumkin, lekin bu Ozarbayjonning axborot maydonidagi deylik tarqatayotgan axborotlari bilan emas, balki Ozarbayjon siyosiy elitasining shunday qarashlari bo'lishi mumkin. Ya'ni bugungi G'azoda bo'layotgan nimaga vaziyatga, demak, Ilhom Aliyev rozi emas. Shu nuqtai nazardan bu yerda Eron bilan yaqinlashib, hattoki mana shu Ilhom Aliyev bilan bo'lgan suhbatda Ibrohim Raisi aytgan ekan, bu kimlargadir yoqmaydi baribir deb. Mana shu uchrashuvda aytgan ekan. Bizning bu yaqinlashuvimiz, bunday proyektlarda birlashuvimiz, demak, kimlargadir yoqmaydi degan fikrni ham bildirgan ekan. Shuning uchun bu yerda deylik, men baribir ham buni bir qandaydir konspirologik, ya'ni tergovgacha bunday fikr bildirmagan bo'lardim. Chunki Raisining misol uchun taxmin qilaylik, o'ldirilishi baribir bu davlatlar o'rtasidagi siyosatni tubdan o'zgartirib yubormaydi. Tubdan o'zgartirib yubormaydi. Ya'ni ikkalasi ham bosiq qarorlar qabul qilishga, demak, majbur bu masalada. Masalan, shuradagi men hech o'ylamaymanki, deylik, Ozarbayjonning bu yerda qo'li bor. Hattoki Armaniston ham bunga menimcha nima qila olmaydi. Tergov oxirgi xulosani aytadi. O'sha tergovning xulosalari yakuniy bo'ladi, albatta. Mana hozir ekranda ko'rishingiz mumkin, Shortga Hamitaga. Mana shu qiz qal'asi degan mana o'zimda suv ombori bor ekan. Shunda mana suv kelib, qiz qal'asidan o'tib, GESni qarang mana ikkita tarafga. Juda bir ajoyib. Endi biri balki zaxira chiqish yo'lagi deyish mumkindir suvga. Masalan, biz bilamizki, GESlarda o'zi zaxira chiqish, suv chiqish yo'li bo'ladi. Ya'ni nimadir bo'lganda, qani uni ochib yuboradi. Lekin bu GESga qarasangiz, bir xil ikkita tarafi. Mana qarang, mana bu Ozarbayjon taraf, bu Eron taraf. Ikki tarafga suv bir xil oqayapti, mana qarang. O'rtada mana bir hudud. Bundan suv yana bu yog'iga ikkita tarafdan mana kelib, yana birlashib bu yog'iga davom etib ketyapti. Qanchadir vaqt mana ular ajratib turilibdi, mana. Bu yog'i yana birlashib ketyapti. Ya'ni juda ham bir ajoyib gidroinshoot. Yechim qilish kerak. Ajoyib yechim. Seniki edi suv, meniki edi suv emas, suv barchamizniki. Undan ikkalamiz bir xil manfaat olamiz. Mana shu yerda damba qurilgan va ikkita tarafga men birinchi marta bunday yechimni ko'rdim. Ya'ni ham Ozarbayjonni ham Eronni qoniqtiradigan yechim va bu shuning uchun hamdir, balki u yerda aytishgan bu Eronga o'zi suv masalasi juda ham jiddiy, masalan, afg'onlar bilan bo'ladigan muammosi ham bularning suv bilan bog'liq. Endi hudud ham kattadir. Katta. Hudud ham katta. Tergov xulosalari adolatli bo'lishiga qanday prognozlar bor? Katta urushni oldini olish uchun ayrim narsalarga ko'z yumish mumkinmi? Yo'q, endi Eronda Eron bu bir haligi kvazi davlat emas-ku, birovni qoshqovog'iga qarab ish qiladigan. Biz shu Irondagi tergovni xulosalarini obyektiv va to'g'ri deb ishonishga majburmiz. U yerda biz haligi yana konspirologiyasi emas kerak endi. Shu bilan birga yana bir narsani unutmaslik kerakki, mana Ironni G'azodagi 7 oylik urush davomida iloji boricha urushga tortishga harakat qilishdi. Ko'rdik, hattoki oxir oqibat nimaga ham zarba berishdi, elchixonaga. O'sha iloji boricha Eronni mana shu urushga tortishga harakat qildi, lekin Eron bu yerda demak bu avantyuraga uchmadi. Va shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, Eron juda ham katta urushga kirib ketmaslik pozitsiyasida turadi baribir. Chunki bundan Eronning o'ziga ham foyda yo'q. Albatta, albatta. Shuratga. Rossiya-Ukraina urushidan ko'p davlatlar saboq olyapti. Masalan, Xitoy ham saboq oldi. Eron ham albatta xulosalar chiqarib saboq olyapti. Shuning uchun men har doim aytaman, mana shu Rossiya-Ukraina urushi balkim 21-asrdagi yirik urushlarning eng oxirgisi bo'lishi mumkin.
shu urush tugagandan keyin katta ehtimol bilan bunday masshtabda boshqa konflikt bo'lmaydi. Endi insoniyat baribir shu qadam ba qadam ligi gumonlashyapti. Mana masalan 19-chi asr bilan 20-chi asrni urushlar tarixini sanasangiz, to'g'ri 20-chi asrda urushlar kamroq bo'lgan, lekin qirg'inbarotroq bo'ldi. Lekin son jihatdan kam bo'ldi baribir. Xuddi shunday shu mantiq bo'yicha 21-chi asrda 20-chi asrga qaraganda urushlar soni kamroq bo'lishi kerak. Ya'ni shulardagi mana shu kitobni men ko'p aytaman, Steven Pinker qaratuvchiga. Lutshiy u nas, bizdagi yaxshi narsalar, bizdagi farishtalar deb nima qilingan katta 1500 varoqlik kitobi bor. Bu insoniyat paydo bo'lib, o'sha davlatlar paydo bo'lib boshlagandan keyin shu kungacha bo'lgan urushlarni tahlil qilgan. Katta olim Steven Pinker va u ham aytadiki, urushlar insoniyat mana shu bugungi kunga kelib eng kam urush bo'lib turgan payt shu hozir. Eng kam odam o'lib turgan payti ham shu. Shuning uchun bu masalalarda aynan mana shu mana ko'pchilik bizni tomosha qilib o'tirib, ichida yoshlar bor, muxlislarimizning ichida mana shu Steven Pinkerning kitobini shu O'zbekistonda ham o'rganishimiz kerak. Bu juda ham jiddiy, oxirgi paytdagi eng obro'li ilmiy tadqiqotlardan biri hisoblanadi va katta hajmli. Mana shu kitobda ham aynan shuradagi mana shu narsa ta'kidlanadi, ya'ni urushlar kam bo'layotgani, hattoki odamlar kam bo'layotganligini ham ta'kidlanadi. Butun o'rta asr bu permanent urushlar davri. Butun o'rta asr. Yana bu mana shu voqeada Turkiyaning ham roli haqida, ya'ni uning yordam berish roli haqida, demak, xabarlarda aytilishicha mana shu halokat xabari chiqishi bilan Turkiyadan 6 ta vertolyot va 1 akinji uchuvchisiz qurilma dron havoga ko'tarilgan va darhol Eron hududiga o'tib yordam bergan va yana bir kichik rekord haqida aytishadi. Bir vaqtning o'zida 200 mingdan oshiq odam shu akinji harakatlarini kuzatgan ekan. Mana bu kecha, demak, eng ko'p kuzatilgan, tushunishim bo'yicha fly radarda bo'lsa kerak, eng ko'p kuzatilgan samolyot, ya'ni endi osmonda uchuvchi qurilma bu akinji bo'lgan ekan. Hattoki Turkiyada bu bo'yicha demak, alohida ko'rsatuv tashkil qilishgan. Mana akinji shu vaqtda Eron havo hududida Ibrohim Raisi vertolyotini qidiryapti degan va kartalarda buni to'liq ko'rsatib turishgan. Demak, bu nimani anglatadi? Birinchidan, keling shaxsiy fikrimni aytib o'tsam, men juda ham xursandman, chunki Turkiya yon qo'shni Eronga, qadriyatlari bir bo'lgan qo'shni va uning birinchilardan bo'lib yordamga kelgani albatta bu tahsinga loyiq va bu vaqtda oradagi turli g'illi g'ashliklarni unutilishi ham. Chunki biz bilamiz, ikkita endi bu mintaqa yetakchilari, deylik Turkiya ham Eron ham mintaqani yetakchiligiga da'vogar. Qisman ikkalasi bunga erishgan ham. Eron bu quruqlikdagi dengizdan quruqlikka o'tuvchi chorrahalarda joylashgan bo'lsa, Turkiya umuman Bosfor va Dardanelli bilan umuman Yevropa Osiyoni bir chegarasida joylashgan va shunday bir davlatlar. Va bunda o'sha Turkiyaning yordamga birinchilardan kelishi albatta qardoshlarimizning bu juda ham ajoyib, chunki Eron ham bizga begona emas. Ikkinchidan, zamonaviy texnika, texnologiya bugun uning juda ham muhimligi. Mana shu Erondagi vaziyatda test topilmaganligi ham juda ko'pchilikni o'ylantiryaptiki, o'zi birinchi bortning halokatga uchrashi bu bitta masala. Qanday qilib to'g'ri taqdir qismat bundan qochib qutulib bo'lmaydi. Endi sabablar olamida yashaymiz. Bu sabablarni qilish nuqtai nazardan, demak, u birinchi bort ali qulab tushsa ham hech narsa qilmaydigan darajada bo'lish kerakda o'zi. Jiddiy masala. Uning birinchidan qulab tushishi va endi uni soatlab izlanishi. Nahot unda bir signal beradigan yoki Eron hududi nahot, demak, to'liq bir anaqa demas, nima deydi, bir sputniklar orqali o'zini hududini kuzatadi. Mana shunday savollarni chiqarishi, demak, bu jihatdan ham, demak, jiddiy o'ylanishga majbur qiladi. Shuratga shundaymi? Ya'ni texnologik jihatdan ortda qolish bugun ko'p narsalarga olib kelishi mumkin. Ha, endi qanday topilgan? Mana shu bortni, demak, aynan shu ligi infra qizil nurlar kechasi ko'radigan va tumandan o'tib ko'radigan qurilmalar orqali topilgan. Endi bu tomoshabinlar bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Bu haligi juda qattiq tuman 5 metr nariqda kim borligini ko'rmaydi. Mana ko'chada o'zimizda ham, mana O'zbekiston sharoitida ham tuman tushgan paytda, juda kuchli tuman tushgan paytlari
5 metr mana avtomobil haydaydiganlar biladi. 5 metr nariyoqda ketayotgan avtomobilni ko'rmaymiz. Endi bunday sharoitda bo'lishi mumkin emas deb fikrlash noto'g'ri. Aynan mana shu infraqizil tumandan o'tib va aynan shu yerga issiqlik chiqarayotgan obyektlarni ushlaydigan qurilma orqali aniqlandi. Men shuni o'qidim men. Hamidaga. Albatta, Arduzaga bu yerda yana bir jihati, masalan, mana shu Karib inqirozida ko'p aytiladi-ku, ya'ni bitta zobit saqlab qolgan, ya'ni hech kim quloq solmagan, hech kimga. Ha, ya'ni hali atom bombalarini otilishi. Otilishi masalasida xuddi shunday bu yerda o'sha nimalarim uchuvchilarning ham qattiqligi masalasi, deylik, uchilmaydigan joyda agar prezident aytadigan bo'lsa ham, prezident xavfsizlik nuqtai nazaridan uchilmaydi yoki xavfsizlik xizmatining mana shunday nima deydi, bir qarorlarni qabul qilishida ham e'tiborli bo'lishini endi butun dunyo tushunadigan bo'ladi. Masalan, Shimoliy Koreyaning g'arbdagi nimasi, o'sha raisi Shimoliy Koreyani samolyotda uchmaydi. Faqat poyezdda harakatlanadi. O'sha bronlangan poyezdda harakatlanadi. O'zi boradigan joyi ham yo'q uni. Rossiyadan tashqari Xitoyga borsa borar. Shuning uchun mana shunday xavfsizlik masalalarini ham o'ylanish kerak bo'ladi va Eronning izolyatsiyalanganligi bu yerda. Bu birinchi masala. Demak, bu prezident bortigacha yetib borgan. Ya'ni bu sanksiyalarning ta'siri. Bu juda yomon. Albatta, bu juda yomon.